Said Abdulaziz Yusupov juda ko'p mavzularda tanqid qiladi. Bulardan birortasi amalga oshganmi? Men bitta narsani aytaman. Ammaga oshkor bo'lgan takliflarimiz bor. Oshkor bo'lmagan takliflarimiz bor. Kim men hali o'ylamay yozadigan trollarni endi bilamiz ular kimga xizmat qiladi, qaysi biri. Mayli, doim bitta narsaga urg'u berish kerak, harakat qilaman. Vatan uchun sen nima qilding? Vatan uchun. Vaqti keladi, bilasiz. Javob hozir gapirish mavridi emas.